Pulning xo'jayiniga aylanishning birinchi o'tkalda nima ish qilsiz desa, 10 ming ko'y pul yig'asiz. 10 ming ko'y pul yig'masangiz bo'lmaydi. Oyda emas. Chiqib, jo'z topsiga 10 ming ko'y pulni qo'ya olishingiz kerak. 5 ming qarzga kelib qolmaydi deb shundaymi? Ma 5-chi pul ma 10 ming ko'y deb 10 ming ko'y pul yig'ishingiz kerak davsi. Bir oyda emas. Bundaqda jiq odam 10 ming ko'y pulni yig'olmaydi. Bundaqda o'ylab qo'yinglarmish 10 ming ko'y pulni yig'olmabsizlar. Qancha yil ishladinglar o'lik deb qo'yinglar. 10 yil ishlab 10 ming ko'y yig'olmadi degan gap. Pul tapda xajdi, pul tapda xajdi, pul tapda xajdi. Tushunasizmi? Shuna 10 ming ko'y pul yig'ish jarayoni sizningki pul tepish qobiliyatingizni isbotlamaydi, balki ochko'zlikni kontrol qilish qobiliyatingizni sinash. Sizningki ochko'zlikni kontrol qila oladigan qobiliyatingizni sinaymiz birinchi o'tkaldi. Siz 10 ming ko'y pulni yoqqandan keyin umid qilish paydo bo'ldi. Masalan, sen japa tatib 10 ming ko'y pul yog'ding, shundami? Adishing telefondan binapti. Adishing motodan binapti. Deb qandaga atrofida iliqi o'tkaldagi qorovullik kelib, yaxshi telefonni sizga ko'rsatdi. Yaxshi kiyim-kechaklarni ko'rsatdi. Xo'go tamoqlarni sizga ko'rsatdi. Undan keyin sizga do'yin qayshoq ko'rsangiz, sizga sotayotgan narsalarni tavsiya qildi. Telefoningiz 10 ming ko'y pul yig'dingizmi? Chiqib nurg'un ilon paydo bo'ldi sizning pulingizni elayotgan. Demak, har xil ilonlar paydo bo'lamdi ekan. Endi siz telefonlarni sotib oldingiz, pulni xajab tugatyaptıngiz. Yana pastga tushsiz, 10 ming ko'y topsiz, yana pastga tushsiz, yana 10 ming ko'y topsiz, yana tog'dan chiqib ketasiz. Bunda siz 10 ming ko'y yig'olmagan bo'lsangiz, hozirgacha moliya erkinligi siz bilan munosabati yo'q.